Qamash Mangitdan o'sha mashhur Ro'zimurod polvon qishliqdan Damnirgashning mashhur Chingiziga minmoqchi o'sha Chingiz. Muxlislarining talabiga buni. Haydaysan polvonjon. Men katta tamam polvon. To'yiga aytilmoqda. Bulardan to'yiga dan aytaman. Bulardan menga minmadim. Nuri Chingiz juftligiga. Bo'lsin. Traktor qo'zg'al. Ol, to'y xonadan. Bir hukkas, bir to'y. 100 dollar yakka qilasan polvonjon. Nuri hayda nuri. Yakka qilasan. Qara chetkirlashdi. Qara chetkirdan uzdi qara. Yakka qilasan. Ko'rsatasan. Ko'rsatasan. Bo'ldi. Ko'rsatasan. Bo'ldi. Qolar, kebaga. Ubudvaring yangi takigada. Hozirga aytilgan to'yxonadan bir ukka 100 dollar bir to'yda qamash magitdan ruzvarat bo'lon. Qamashi qishliqdan. Tamam.